Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi заказ прицеп imiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga 2026 yil 3 mart kuni bu прицеп imizni topshiryapmiz. Bu прицеп размер iga keladigan bo'lsak, 1,5 ga 3 metr bo'ldi. Bortning balandligi 40 santimetr, решётка si 70, пол dan 1,10 bo'ldi. Taglari konteyner list bo'ldi. Швеллер bo'ldi to'rt tarafi ham. 15 лафетный balonlar bilan o'tkazdi ikki мост i. Bu прицеп imizni Xorazm viloyati Xanqa tumanidan berdik. Прицеп ma'qul bo'ldimi, брат? Ava, rahmat. Ko'nglingizdagi kedilmagan? Ava, ko'ngildaydi. Заказ berib ketverdilar, qilib berdik. Bu, xudo xohlasa, uchlanchi прицеп imizdir. Quyosh panelchi ustalar beribmiz. Aja, tabriklaymiz. Yaxshi kuningizda ishlating. Necha so'm oldingiz? 14,5 million. 14,5 million. Парковка, elektroman, hammasi shu yerda bo'ldi, ha? Bir qator прицеп imizni tanishtirib o'tamiz. 1,5 3 metr. Taglar konteyner list bo'ldi, пол i. 15lik лафетный balonlar bilan traktor 51laring isirgan risolidan qilib berdik. Ikki мост, 4 dona amortizator. Yana kama шаровой lar bilan установка qilib berdik. Mana bu yerda вилка si. Kim shunday прицеп lar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda прицеп larimiz bor. Заказ asosida ishlab beramiz, tayyor прицеп larimiz ham bor. Bemalol kelaverasizlar. 2 soat ichida, xudo xohlasa, установка qilib, chiroyli qilib beramiz. Bu прицеп imiz o'zi asli narxi 15 milliondan sotilib turgan, aksiya asosida 14,5 milliondan qilib berdik. Kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.